Assalamu alaykum qarindoshlar, qanday ahvolinglar? Men Amerikadan doktor Mehmet deyman. Men bugun mushu diabet kasali to'g'risida qisqacha tushuncha degan temada bir leksiya so'zlab o'tmoqchi. Bu leksiyada asosliqi mushu diabet kasali to'g'risida bir savat xarakterlik bilimlarni qarindoshlarga sunish orqali bu diabet to'g'risida az to'la tushunchaga ega bo'lish hammanglarning diqqat berishini umid qilaman. Diabet kasali bo'lsa eng ko'p uchraydigan osti xarakterlik kasalliklarning biri bo'lib, bir qism davlatlarda bo'libmi bak taraqqiy qilgan davlatlarda diabet kasaliga giribdor bo'lganlarningki nisbati, ya'ni umumiy nisbatning 10%ni egallaydi. Mundaq aytgan vaqtida bu davlatlarda har 10 odamning ichida bir odam diabet kasali bo'lgan bo'lishi mumkin. Afsus, bularning ichida bir qismi o'zining diabet kasaliga giribdor bo'lganligini texi bilmaydi yoki uningga nisbatan aniq diagnoz qo'yilmagan va uningga nisbatan bir taraf qilish elib berilmagan. Mundaq aytgan vaqtida bu kasal bu bemor tarafdan bilinmaganligi va bemor tarafdan uni bir taraf qilish tadbiri ilinmaganligi uchun kasal o'z yo'lida taraqqiy qilaverdi. Natijada kasal ma'lum bosqichga borgan vaqtida kontrol qilish, davolash qiyinga to'xtaydi. Diabet kasali deganimiz odatda shu badandagi shakar moddasi parchalanib, muskul qatorliq a'zolar tarafidan ishlatilish to'salg'iga uchrash sababidan qondagi shakar moddasi yuqorilab ketish natijasida paydo bo'lgan bir to'p agashma kasallik yoki kasallik alomatlarini o'z ichiga oladi. Bunda aytgan vaqtida diabet kasali deganimiz shu qondagi shakarninki ishib ketishi tufaylidan bir qism shakar moddasining sudik orqali ajratib chiqarilishi, bu jarayonda börekka bo'lgan zaxmisi, aningdan keyin shuning bilan bir vaqtda shu teri, ko'z qatorliq har xil organlarga keltirib chiqargan zaxmlari tufaylidan kelib chiqqan bir qism agashma kasalliklarninki to'plamini biz shu diabet kasali qatoriga kirgizamiz. Diabet kasali oshqozon osti bezining insulin ishlab chiqarish ahvoliga qarab ikki cho'ng turga bo'linadi. Uning biri, ya'ni birinchi turlik diabet kasali badan sirtidan erishgan insulinga tayinadigan diabet kasali bo'lib, bu turdagi diabet kasali bolalarda yoki yoshlarda ko'p uchraydi. Biz odatda buni birinchi turlik diabet kasali yoki insulinga tayinadigan diabet kasali deb ataymiz. Bu xildagi diabet kasaliga giribdor bo'lgan bemorlarning badanida insulin kam bo'ladi yoki faqat bo'lmaydi. Ya'ni bemorning oshqozon osti bezi insulinni ishlab chiqara olmaydi yoki yetarlik ishlab chiqara olmaydi. Bu xildagi diabet kasaliga giribdor bo'lgan bemorlar butunlay o'kul qilib berilgan insulinga tayinib yashaydi. İkinci turdagi diabet kasali, ya'ni cho'nglarda ko'p uchraydigan diabet kasali bo'lib, bu turdagi diabet kasaliga giribdor bo'lgan bemorlarning badanida ishlab chiqargan insulin miqdori yetarlik yoki ozroq kam bo'lsa-mu, biroq badanning insulinga bo'lgan qarshiligi tufaylidan yoki insulinninki unumlik xizmat qilish iqtidorining tuvan bo'lishi tufaylidan badandagi insulinning xizmati normaldan nachar bo'ladi, ya'ni unumlik bo'lmaydi. İkinci turdaki diabet kasali
bütün diabet kesilining 90%ni egallaydigan bo'lib, semizlikning ko'payishiga ergishib, ikkinchi turdagi diabet kesiliga giribdor bo'lganlarning kun sayin yaşlaşıp meňiwatganlygy ma'lum. Yani burun bu ikkinchi turdagi diabet keseliga 40-50 yaşdan ortiq kishilar giribdor bo'ladi deb qaralgan bo'lsa-mu, lekin bu kasalga giribdor bo'lganlarning yaşı kun sayin tövellep, yani yaşlaşıp mangmoqda. Bu resimde ko'rayotganinglar shu oshqozon osti bezi va oral hujayrasi bo'lib, bu shu diabet kesilininki paydo bo'lishida muhim rol o'ynaydigan insulin moddasini ishlab chiqaradigan organ, ya'ni oshqozon osti bezininki qurilmasi bo'lib, bu shu bedenimizde insulinning ishlab chiqarishda nihoyatda muhim rol o'ynaydigan bir a'zo. Agarda shu oshqozon osti bezida masala ko'rilgan vaqtida bo'libmi bak uningki insulin ishlab chiqarishi to'salg'uga uchirgan vaqtida bizda shu diabet kesili paydo bo'ldi. Ya'ni badanda yeterlik ishlab chiqarilmagan bu insulin sababidan badandagi shakar parchalanib, badan tarafidan qo'llanilmaydi. Natijada qondagi shakar moddasi ishib ketadi. Bu shu bizningki diabet kesiliga giribdor bo'lish jarayonida muhim rol o'ynaydigan insulin moddasini ishlab chiqaradigan oshqozon osti bezi va uning qurilmasi. Odatda biz iste'mol qilgan yemaklik oshqozon va uchayda hazm bo'lib, qon aylanishi orqali jigarga boradi va u yerda parchalanib shakarga yoki glukozaga aylanadi. Ondan keyin shakar yoki glukoza yani qon aylanish sistemasiga kirdi. Shuning bilan qondagi glukozning miqdori oshadi. Qondagi glukoz miqdorining ishib berishiga ergishib, oshqozon osti bezidagi beta hujayrasi deb ataladigan alohida hujayralar yetarlik miqdorda insulin ajratib chiqarishga boshlaydi. Insulin glukozni badandagi muskul hujayralari qabul qilolgudek darajada parchalaydi. Shuning bilan qondagi glukoza muskul hujayrasiga kirib, shu yerda saqlanadi va muskulni harakat qilishga ehtiyojli bo'lgan energiya bilan ta'minlaydi. Agar badanimiz insulin ishlab chiqarmaganda yoki ishlab chiqargan insulin yetarlik bo'lmaganda va yoki badanimizda ishlab chiqarilgan insulin unumlik xizmat o'tayolmagan vaqtida glukoza muskulga kirolmaydi. Ya'ni badanimiz qondagi shakar yoki glukozni unumlik ishlatolmaydi. Shuning bilan qondagi shakar moddasining yoki glukozning miqdori ishib ketib, sudik orqali badan sirtiga chiqarildi. Shunga bu kasal shakar siyish yoki qand siyish kasali debmi ataladi. Bu jadvalda ko'rayotganinglar shu shakar, ya'ni glukoz moddasiningki normal qiymati, diabet kesiliga giribdor bo'lgandagi qiymati va bu normal bilan diabet kesili orasidagi chegara, ya'ni yoshirin mazgildagi qiymati bo'lib, biz ko'rayotganimizdek bu qondagi shakar moddasining miqdori har doim 11/1 millimol 1 litrda shu 11/1 millimoldan töven bo'lgan vaqtida yoki 200 milligram, ya'ni har 100 millilitr, litr degani 100 millilitr qondagi shakar moddasining miqdori 200 milligramdan töven bo'lgan vaqtida bu odatda normal bo'lgan bo'ldi. Och qo'saqda bo'lsa
6'da 1 millimoldan yoki 108 milligramdan tövən bo'lgan vaqtida normal bo'lgan bo'ldi. Tamoqdan keyin, ya'ni biz tamoq yeb 2 soatdan keyin shu 7-8 millimol yoki 140 milligramdan tövən bo'lgan vaqtida normal bo'ldi. Yig'inchoqlab aytgan vaqtida men yuqori degandagidek her qandaq vaqtida, mayli qandaq vaqt ahvol ostida bo'lsin, bu qondagi shakar moddasining eng yuqori miqdori 11'da 1 millimol yoki 200 milligramdan ishib ketmaslik kerak. Agar shu och qo'saq vaqtidagisi 6'da 1 bilan 6-9 millimol yoki bu %8 milligramdan 128 milligram arasida bo'lgan bo'lsa, bu shu diabet kesilining chegara rayoni yoki yoshurun mezgili hisoblanadi. Anandan keyin tamoqdan keyin 2 soat ichida bu qondagi shakarning miqdori 7-8 bilan 11 millimol yoki 140 bilan 199 milligram arasida bo'lsa-mu, yoshurun mezgili yoki chegirsa, diabet kesilining chegirsi hisoblanadi. Agar bu qondagi shakarning miqdori 11'da 1 millimol yoki 200 milligramdan ishib ketgan bo'lsa, har qandaq vaqtda, ya'ni har qandaq vaqtda shu 11'da 1 millimol yoki 200 milligramdan ishib ketgan bo'lsa, bu diabet kesili hisoblanadi. Yoki bo'lmasa och qo'saq ahvol ostida 7 millimol yoki 126 milligramdan ishib ketgan bo'lsa-mu, yanada o'xshashla diabet kesili bo'ldi. Anandan keyin tamoqdan keyin 2 soat o'tgandan keyin bu qondagi shakar moddasi 11'da 1 millimol yoki 200 milligramdan ishib ketgan bo'lsa-mu, biz buni diabet kesili deb diagnoz qo'ya olamiz. Albatta, bu yerda hamda normal miqdor bilan benormal miqdorning orasida bir chegara rayon yoki yoshurun mezgil bor. Buni qo'yishdan maqsad hamda bu qondagi shakar moddasi anda-munda bir qitim ishib ketsa, uni damonliqqa diabet kesili deb diagnoz qo'yish tez, lekin har qandaq ahvol ostida 11'da 1 millimol yoki 200 milligramdan ishib ketsa, bu xil ahvol ostida bu odamniki diabet kesiliga giribdor bo'lgan bo'lish ehtimolliqi nihoyatda yuqori bo'lgan bo'ladi. Ama yuqori deb o'tgandagidek diabet kesili bir top shu ergashma kasalliklardan tarkib topgan ost xarakterlik kasallik bo'lib, undaqda uninki qandaq kasallik alomatlari bor degan vaqtida birinchidan bu diabet kesiliga giribdor bo'lgan odamlarda doim usash ig'izi qurish bo'ladi. Hamda biz bu alomatiga qarab buni cho'qim diabet kesili deb diagnoz qo'ya olamizmi degan vaqtida albatta undaq emas, chunki biz issiq havoda, qurg'oq havodami usash bo'ldi, ig'iz qurish bo'ldi. Lekin bundaq ahvol shu havo klimatininki o'zgarishi bilan alayda munosabati bo'lmasa, bu xil ahvol doim ko'rilib turadigan bo'lsa, u vaqtida biz bu odamda diabet kesili bo'lishi mumkin deb qaraymiz. Ikkinchisi ko'p seyish, ya'ni sudukning miqdori ishib ketish, anandan keyin doim o'brniga berish. Uchinchisi ziyoda ochlik tuyg'usi, ya'ni davomli qo'sqa ichib turadigan, bir narsa yebla tursimi qo'sqa ichib turadigan bu xil ahvol bo'lgan vaqtida diabet kesili bo'lish ehtimolliqi yuqori deb qaraymiz. To'rtinchisi sababi aniq bo'lmagan o'ruqlash. Ya'ni tamoqni yeb tursimi
işte urg'lab ketadigan ahvol bo'lgan vaqtidami balkim diabet kasali bo'lish ehtimoli bor deb qarashga bo'ldi. Beshinchisi sudukda kiotonin bo'lish. Ya'ni bu e, e, kiotonin degani shu badandagi modda almashish jarayonida parchalanib paydo bo'lgan bir modda bo'lib, buningki sudiklik miqdorining oshib ketishimi ma'lum jihatdan shu bemorningki diabet kasalligiga giribtor bo'lganligining bir o'lchami hisoblanadi. 6-si horg'inlik his qilish, 7-si oson ochiqlanish, ya'ni mijoz xulqidagi o'zgarish, 8-si ko'zi g'uvolashish, ya'ni diabet kasali ig'irlashgan vaqtida ko'zga ta'sir ko'rsatib, ko'zda ba'zi zaxmlarni paydo qilib, ko'zningki ko'rish quvvati ozlab ketadigan ahvol bo'ldi. 9-si yara yoki jarohat oson saqaymaslik. Masalan, bizning putimizdagi shu terilar zaxmlangan vaqtida yo bir yallig'lanib qolgan vaqtida yoki operatsiya qilganda bu yara yoki jarohatning yoki operatsiya qilgan joyiniki vaqtida saqaymay, saqayish vaqti uzrab ketish. 10-si oson yuqumlanish va teri jarohatlanish. Bunday tutqan vaqtida diabet kasalligiga giribtor bo'lganlarniki immunitet kuchi tuvallab ketganligi uchun badanda oson yuqumlanish yoki teri jarohatlanish ahvoli ko'rildi. Diabet kasalligiga giribtor bo'lgan odamlarda qandaq agashma kasalliklar bo'ldi yoki diabet kasalininki qandaq agashma kasalliklari bor degan vaqtida birinchisi bu diabet kasalligiga giribtor bo'lgan odamlarda yurak qon tomir kasalliklari oson paydo bo'ldi. Ikkinchisi nervi zaxmlanish, ya'ni nervi kasalliklari oson paydo bo'ldi. Uchinchisi böbrek zaxmlanish, ya'ni böbrek kasali bo'libmi böbrek zaifligi va oxirida böbrek almashtiradigan ahvol ko'rilishi mumkin. 4-si ko'z zaxmlanish, ya'ni ko'rish to'r pardasining zaxmlanishi sababidan ko'zningki ko'rish quvvati tuvallab ketish. 5-si put zaxmlanish, ya'ni bo'libmi teri oson zaxmlanish yoki shu nima put qo'llar bir yerga tik ketgan vaqtida osonla zaxmlanish, bo'libmi putning terisida yara paydo bo'lish. 6-si teri yallig'i yoki teri zaxmlanish, 7-si anglash iqtidori ojizlash, 8-si Alzheimer kasaliga oson giribtor bo'lish, 9-si tushkunlik, ya'ni ro'y tushkunlik yoki xomushlik kasaliga giribtor bo'lish. Bular shu diabet kasalining agashma kasalliklari bo'lib, inson diabet kasaliga giribtor bo'lib, uzun mezgil yaxshi kontrol qilmagan vaqtida yoki bir taraf qilmagan vaqtda vaqtning o'tishi bilan bu bemorda barbara bu yuqorida o'tgan agashma kasalliklar paydo bo'lishi mumkin. Men yuqorida shu diabet kasalligining paydo bo'lish jarayonlarini bir qur so'zlab o'tgan bo'ldim. Undaqda bu diabet kasalining paydo bo'lishiga qandaq omillar sabab bo'ladi yoki bu diabet kasalining paydo bo'lishida qandaq xatarlik omillar bor degan vaqtida birinchisi shu oila tarixi yoki irsiy omil, ya'ni oilasida shu diabet kasali bo'lganlarniki diabet kasalligiga giribtor bo'lish xatiri yuqori bo'ldi. Ikkinchisi badan ig'irligi normaldan ig'ir bo'lgan yoki alohida semiz bo'lgan kishilarda shu diabet kasalligiga giribtor bo'lish ehtimoli yuqori bo'ldi. Bundaq kishilar cho'qim alohida diqqat qilish kerak. Uchinchisi jismoniy harakat qilmaydigan yoki kam qiladigan uzun mezgil o'ltirib xizmat qiladigan kishilarda diabet kasalligiga giribtor bo'lish xatiri yuqori bo'ldi. Andan keyin yuqori qon besimi bor kishilardami diabet kasalligiga giribtor bo'lish ehtimoli yuqori bo'ldi. Binormal xolesterol va triglycerid, ya'ni bu maydagi qondagi may moddasi yuqorilab ketgan kishilarning diabet kasalligiga
giribdor bo'lish xatiri yuqori bo'ladi. Bu deganlik bu xil ahvol borlar cho'qim diabet kasalligiga giribdor bo'ladi deganlik emas, lekin bu xil ahvollar borlarniki diabet kasalligiga giribdor bo'lish ehtimoli yuqori bo'ldi. Mundaqcha aytgan vaqtida bu diabet kasali taq bir kasallik, taq bir sababdan kelib chiqqan kasallik bo'lmasdan, balki har xil o'xshamagan sabablar tufaylidan kelib chiqqan kasallik bo'lgani uchun biz bu ahvollar, ya'ni taq ahvolning bo'lishi bilan u odam cho'qim diabet kasaliga giribdor bo'ladi deyamaymiz, lekin bu xil ahvollar bor kishilarniki diabet kasaliga giribdor bo'lish ehtimoli yuqori bo'ladi. Undaqda bu diabet kasalining oldini olish uchun biz nimalarga diqqat qilishimiz kerak degan vaqtida eng muhimi biz sog'lom yemekliklarni yeyishimiz kerak. Ya'ni sog'lom yemekliklar degan vaqtida shu semizlik paydo qiladigan yoki bo'lmasa qondagi xolesterin moddasini yuqori ko'taradigan yoki bo'lmasa bizningki badan ig'irligimizni oshiradigan yoki qon besimi paydo qiladigan. Ya'ni mundaqcha aytgan vaqtida diabet kasalining paydo bo'lishida xatarlik rol o'ynaydigan omillardan yiroq turishimiz kerak. Ya'ni sog'lom yemekliklarni yeyish orqali badan ig'irligimizni yaxshi kontrol qilishimiz, ko'p harakat qilish orqali badan ig'irligimizni kontrol qilishimiz, badanimizdagi mayning eshib ketishidan, semizlikdan saqlanishimiz, bo'libmi bak shu yurak kasali yoki qon besimining yuqorilab ketishining oldini olishimiz kerak. Buni bundaq ta'kidlashimning sabab diabet kasali yuqorida men deb o'tgan kasalliklarning paydo bo'lishiga sabab bo'lsa, u kasallarmi diabet kasalining paydo bo'lishiga sabab bo'ladi. Shunglashqa bu o'zaro kirishib ketgan yoki o'zaro bir-birini keltirib chiqaradigan kasallik sabablari bo'lganligi uchun diabet kasalining oldini olishdimi boshqa kasalliklarniki bo'lib, yurak qon tomir kasali yoki bo'lmasa qon besimining yuqorilab ketish yoki semizlik degandagidek bu ahvollarning oldini olishda alayda rol o'ynaydigan ahvollarning hammasiga diqqat qilishimiz bizningki bu diabet kasalining oldini olishimizda bak muhim rol o'ynaydi. Endi bu diabet kasalining paydo bo'lishidagi irsiy omil, oila omil deganlarda biz alayda buningda o'zgartish paydo qila olmaymiz, chunki bu irsiy omil bo'lsin, oila omil bo'lsin, bu bizning kontrolligimizda bo'lmagan bir ahvol bo'lganligi uchun men bu yerda bu diabet kasalining oldini olishda faqat o'zimiz qila oladigan, o'zimizning qo'lidan keladigan ba'zi ahvollarni alayda ta'kidlab o'tdim. Ya'ni birinchisi sog'lomlik yemekliklarni iste'mol qilish, ikkinchisi texmi ko'p jismoniy harakat qilish, ya'ni badan ig'irligini kontrol qilish, samirib ketishning oldini olish, bu diabet kasalining oldini olishda alayda muhim rol o'ynaydi. Undaqda bu diabet kasalini qandaq davolaydi degan vaqtida hozir qadar bu davolash nihoyatda muqimlashgan, ya'ni qiliplashgan bir xil davolash bo'lib, bu 20-30 yildan buyon alayda cho'ng bir ilgirlash yo'q. Ya'ni butun dunyo miqyosida bu diabet kasalini davolash asosan o'rtaqlashgan yoki qiliplashgan bo'lib, birinchisi badan chiniqtirish, badan ig'irligini kontrol qilish. Bu hammamiz qila oladigan nihoyatda arzon, ya'ni tanarqi to'm bo'lgan bir davolash. Bu mayli diabet kasalini davolash bo'lsin, mayli diabet kasalining oldini olish bo'lsin, nihoyatda muhim rol o'ynaydigan bir omil. Ikkinchisi tamoqdan parz tutish.
ya'ni shakar yoki karbon suv birikmasi mo'l bo'lgan yemekliklar miqdorini ozlatish va umumiy energiya miqdorini kontrol qilish. Chunki bizning badanimizni energiya bilan ta'minlaydigan 3 cho'ng modda, ya'ni oqsil, shakar, may. Bularning ichida mayli shakar bo'lsin, mayli may bo'lsin, bular o'zaro almaydigan bo'lg'achqa, almashib o'zaro o'zgarib tura oladigan bo'lg'achqa, biz mayli shakarni ko'p iste'mol qilaylik, mayli mayni iste'mol qilaylik. Bu ikkilisi shu badanimizdagi asosliq energiya manbasi bo'lib, qaysi ortiq bo'lib qolsa yoki qaysi kam bo'lib qolsa bir-biriga almasha oladi. Shunglashqa diabet kasalligiga giribtor bo'lgan insonlar yolg'iz shakar miqdorini kontrol qilib qolmasdan may miqdorini kontrol qilish, ya'ni umumiy energiya miqdorini kontrol qilish bak muhim. Badan ig'irligini tövaltish, ya'ni chiniqish, badan chiniqtirish va ozuqliq kundalik iste'mol qilgan ozuqliq miqdorini tövaltish orqali badan ig'irligini kontrol qilish bu diabet kasalini davolashda bak muhim. Uchinchisi, qondagi shakar moddasini parchalashga yordam beradigan dorilarni ishlatish orqali qondagi shakar miqdorini kontrol qilish. Bu ya'ni mundaq aytgan vaqtida insulindan boshqa dorilarning hammini ko'zda tutadi. Bu xil davolash ko'pincha holda ikkinchi turdagi diabet kasalligininki dastlabki mazgildagi davolashga ko'p qo'llanadi. Eng oxirida bularninki hech qaysi yaxshi unum bermagan vaqtida insulin ishlatishga to'g'ri keldi. Albatta, birinchi turlik diabet kasali insulinga tayinadigan kasal bo'lg'achqa yuqoridagi davolashlarningki unumi birinchi turlik diabet kasalligiga uncha yaxshi emas, lekin diabet kasalining 90%ni o'z ichiga egallaydigan ikkinchi turdagi diabet kasaliga yuqoridagi 3 xil usulni oldi bilan qo'llanish kerak. Ya'ni bular yaxshi qo'llanilgan bo'lsa-mu, biroq unum bermagan vaqtida aningdan keyin eng oxirida insulin bilan davolashga to'g'ri keldi. Bu ko'rayotganinglar shu hozir diabet kasalini davolashda qo'llanadigan dorilar bo'lib, bu asosliqi shu ikkinchi turdagi diabet kasaliga ishlatildi. Ya'ni buningki ishlatishdan maqsad shu insulin ishlatish darajasiga berishdan burun bu dorilar orqali shu diabet kasalini yaxshi kontrol qilish. Agar bu dorilarni unumlik ishlatgan, ya'ni sistemalik ishlatgan bo'lsa-mu, biroq diabet kasali yaxshi kontrol qilinmagan vaqtida, u vaqtida anandan keyin insulin ishlatishga to'g'ri keladi. Shunglashqa bu diabet kasalini davolashda oldi bilan shu yemekliklardan parhez tutish, badan chiniqtirish, badan ig'irligini kontrol qilish orqali davolash ilib berish zarur. Uning unum bo'lmagan vaqtida anandan keyin bu dorilarningki ichidan shu o'zimizga unum beradigan dorilardan bir ikkini tanlab uzluksiz, ya'ni egizpas bo'lib qolmay, to'xtatmay ishlatib turish orqali bu diabet kasalini kontrol qilish. Agar unumlik bo'lmagan vaqtida eng oxirisida bu insulinga tayanmay amal yo'q. Chunki bu badan qondagi shakar moddasi yaxshi kontrol bo'lmagan vaqtida nurg'unlagan yomon oqibatlarni keltirib chiqarishi mumkin. Ularningki bir qismini paydo bo'lgandan, ularning ichida bir qismi paydo bo'lgandan keyin uni keyniga yondirish nihoyatda qiyin bo'libmi, bak shu ko'zniki ko'rish quvvatining ozlab ketishi, anandan keyin börekning zaiflashishi degandagidek kasalliklarni keyniga yondirish mumkin emas. Shu sababdan oxirida bu börek almashtiradigan ahvolga tushib qilish
mümkün, hatta hayatından ayrılış mümkün. Şunlaşqa bu diyabet kesilini üzlüksiz davalap, üzlüksiz kontrol qilib turishqa to'g'ri keldi. Mundaq aytgan vaqtida bu üzül kesil saqiydigan kasal emas. Kam deganda hozir qadar bu diabet kesiliniki unumlik davolash usuli yo'q. Ya'ni üzül kesil davolag'ili bo'lmaydigan bir xil kasal, lekin yuqoridagi davolash usullari yaxshi qo'llanilgan vaqtida bu kasalni yaxshi kontrol qilg'ili, yomon oqibatning kelib chiqishidan saqlang'ili bo'ladi. Bugungi bu diabet kesili to'g'risidagi leksiyani mishada oxirlashtirmoqchi. Hammanglarning diqqat berganinglarga ko'pdan ko'p rahmat. Haqiqatdanmi bu dunyo bu diabet kesili butun dunyo miqyosida ta'siri eng ko'p bo'lgan, tarqalish ahvoli eng keng bo'lgan kasallik bo'lib, bizning Uyg'urlarning ishidami bu xil kasallik nihoyatda ko'p, lekin qarindoshlarning bu kasalga bo'lgan tonishi yeterlik bo'lmaganligi uchun nurg'un qarindoshlar o'zida bu kasalning borligini bilmaydi. Shu sababdan bu kasalga nisbatan hech qanday tadbir yoki davolash ilib bormaydi. Natijada ba'zi yomon oqibatlar kelib chiqishi mumkin. Bugun asosliqi mush qarindoshlarning diabet kasaliga bo'lgan tushanchisini yuqori ko'tarish va shu orqali buning oldini olish yoki uni davolashda, bir taraf qilishda to'g'ri tadbir qo'llanishga foydasi bo'lsin deb bu leksiyani so'zladim. Oxirida hammanglarningki teni salomat bo'lsin, xayri xo'sh, ko'rishguncha omon bo'linglar.